Akela, bundan oldun qilgan videomiz bor edi. Mana shu ekranda obloshkasini ko'rib turibsiz. 90-180 qonuni haqida men gapirib o'tgan edim. Juda ko'pchilik kommentariyada noto'g'ri fikrlarni ham bildirishyapti. Men sizlarga addush ushbu video haqida to'xtalib o'tmoqchiman. Sizlardan iltimos, videoni oxirigacha ko'ringlar avval. Negativ yozganlarga ham adil gapim bor. Oxirigacha kuzatib, oxirigacha ko'rib, keyin o'z fikringizni bildiring. Unaqa ko'rmasdan turib, boshidan oxirigacha ko'rmasdan turib, unaqa noto'g'ri fikrlarni bildirmang. O'tkizmasdan videoni dalshu oxirigacha kuzatib boramiz. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, aka-uka, opa-singillarimiz. Do'stlar, men ushbu videoda sizlarga adilni to'xtalib o'tmoqchiman. Video boshida aytib qo'yay. Birinchi kommentariyada bo'ladi Telegram kanalimiz silkasi. Ko'k silkada Yo'ldoshbek aviakassa bo'ladi. O'sha silkaga bo'lsangiz Telegram kanalimizga o'tadi. Avia biletlarimiz, telefon raqamlarimiz, adreslarimiz va yangiliklarimizni o'sha yerda kuzatib borishingiz mumkin. Adresimiz metro Yuga Zapadniy, 1-vqoddan ham 8-vqoddan ham chiqsangiz bo'ladi. Men bundan oldin qilgan mana shu ekranda obloshkasini ko'rib turibsiz. 90-ga 180 qonuni haqida video qilgan edik. O'zimdan o'zim chiqib video qilganim yo'q. Mana shu bir oydan beri hamma shu temada savol beraverib silqib tashladi to'g'risi. O'shaning uchun qildim. O'zimdan o'zim chiqib video qilganim yo'q. O'sha qonunni bilaman mana ham o'qib chiqqanman. O'sha qonunlarni ko'pchilik kommentariyada yozyaptiki, bekorlarda aytibsan. U 3 oylik O'zbekistondan kelgandan keyin 3 oylik registratsiya tugamasdan oldin 30 kun ichida patentga topshirmagan odamlar 3 oylik registratsiya tugamasdan oldin chiqib ketib, 90 kunda qaytib kirish kerak. Bu qonun 2014 yilda chiqqan qonun bu. Bu qonun prosta bu nimaga yaxshi ishlamagan sababi chegarada pogranda ishchi sotrudniklarning yetishmasligi, kamligi tufayli ko'pchilikka ko'zini yumgan, o'tkizib yuboravergan. Sababi u har bir odamni shunaqa odamni ajratib, uni 3 soat, 4 soat ushlab o'tirish kerak, sud qilish kerak, postanovleniya chiqarish kerak. O'shaning uchun ko'zini yumgan, o'tkizib yuborgan. Hozirda bu qonun pastda 85-90% ishlayapti. Shaxsan masalan biz sizlarni oldim ko'pchilik nima deb yozyapti kommentariyaga? Men negativchilarga aytib o'tmoqchiman. Bekorlarni beshtasini aytibsan, mening yonimdagi sherigim borib bir haftada qaytib keldi, patentsiz yurgan edi deb yozyapti. Man siz o'sha bundan oldin qilgan videomda video davomida nima deyilyapti? Siz avval videoni ma'nosini chaqishni o'rganing o'sha negativchilar. Bu peshana ba'zi birlar kirib keladi, ba'zi birlar kirib kela olmayapti. Realni biz o'zimiz bizga sizlardan ko'p odam telefon qiladi ushbu muammoga daje tushib qolgan odamlarni o'zi har kun ham telefon qiladi. Biz sizlardan yaxshi bilamiz. Biz sizlardan ko'p o'shanaqa vaziyatga tushgan odamlar bilan muloqot qilamiz. Masalan, bugun ham keldi mana 4 kishi ketgan edi mashinada dedi. O'sha 3 oylik registratsiyasi bor edi, Qozog'istonga kirdi, chiqdi dedi. Bittasi qaytib keldi, 3tasini deport qildi, Qozog'istondan ketdi avtobusda uyiga dedi. Bunaqa holatni biz ko'rib bilib turibmiz. Men bundan oldingi videomda aytib o'tyapman, videoni ham ko'rayotganda oxirigacha bir tushuncha qilinglar. Hammani ham qaytarib yuboraveradi demayapman men. Hozirda lekin o'sha qonun 85-90% ishlayapti. Addush olgan chegarada o'tirgan pograничниклар qaysi birdir qonuniy addush ishlaydigani qaytaryapti. Qaytarib 3 yildan 4 yilgacha vidvarena qilyapti. Kimlargadir ko'z yumilyapti, o'tib kelyapti. Bu 50-50 narsa, bu tavakkal bu. Lekin hozir danni vremya bu qonun 85-90% ishlayapti. Agar siz o'tib kelgan taqdiringizda ham ushbu holatdagi odamlar patentga topshirsa, topshirishga boradi, topshirgandan keyin patent chiqdi deb SMS kelgandan keyin patentni olishga borganingizda 1 yilga atkaz beradi. 10 kun ichida Rossiyani tark etishingiz kerak bo'ladi. Agar chiqib ketmasangiz, ko'chada ham mabodo bironta tushunchasi ko'proq narsani biladigan militsiya xodimlariga uchrab qolsangiz, san deydi, 3 oylik registratsiya tugagungacha patenting yo'q, chiqib ketibsan debdi. Deydi, sirasi bir haftada qaytib kirgansan. 90 kun yo'qda yurishing kerak edi deb, adelga olib borib sud qilib 5000 shtraf qilib 3 yildan 4 yilgacha vidvarena qiladi. Xullas biz unaqalarda va deport tekshirish xizmati ham bormanda bilasizlar. Iminni o'sha statiya bilan tushganlar juda ko'p. Masalan, bir kunda 10 ta deport tekshirsak, bir 5 ta 6 tasi shunaqa statiya bilan tushgan.
bitvergeni bo'lgan. Yo ko'chada ushlangan, ushlanib adelga olib borilib, seni sud qilib 5000 shtraf qilamiz degan o'sha statya bilan sen 3 oylik registratsiyani tugatmasdan ketib, patentsiz yurib ketib 90 kun bo'lmasdan qaytib kirgansan deb postanovleniya chiqarib, sud qilib 5000 shtraf qilib, 3 yildan 4 yilgacha vidvoreniya qilyapti. Bunaqa holatdagilar ham har kun bizga telefon qiladi. Ey musulmonlar, har kun telefon qiladi. Biz yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bu 52-50 deyapman. Bu kimdir tavakkal kirib keladi, kimdir tavakkal kirib kela olmaydi, kimdir kirib keladi-yu yana patentsiz ishlab yuradi. Yaqinda ham yana bitta opamizni tekshirdik. 9 yil o'shanaqa uchoq kirdi chiqdi qildik. 9 yil deb, 9 oy kirdi chiqdi qilib yurgani uchun ushlangan, 9 oy patentsiz kirdi chiqdi qilib yurgani uchun 9 yilga deportatsiya qildi. 9 yilga deportatsiyani biz o'zimiz tekshirdik deportini shuni. Endi kimdir keladi, patent qilmaydi, yo boshqa qilmaydi, bir joydan chiqmasdan ishlaydi. Bu ishlasangiz qandingizni o'ring. Lekin bitta gapni aytib o'tmoqchiman. Buni 52-50 deyapman, bu kirib kelish, kirib kelmaslik. Kirib kelgan qandini o'rsin. Patent qilmaydi, u babir qila olmaydi, ishlayveradi. Bir joydan chiqmasdan ishlaydiganlar ishlayveradi. Lekin hozirda bu qonun 85-90% ishlayapti. Men ushbu savolni ko'pchilik bergani uchun ushbu haqida video qilib chiqyapman. Videoni ko'rayotganda video mohiyatida ham bunday e'tibor beringlar, men aytib o'tyapman. Kimdirga ko'z yumiladi, o'tadi, kimdir o'ta olmaydi deb. U borib kelishga borib kelaverasiz. Siz narushenie ustiga narushenie qo'shilaveradi. Xuddi o'sha biz ayolda tekshirgan kabi 9 yilga yo 10 yilga zapretga tushib qolasiz, bir kun emas, bir kun. Keyin yana bir gapni aytib o'tmoqchiman. Nima deyapti? Bizi odamlar nimaga qarab ish qiladi? Mana qonunga qarab ish qilmaydi. Qonunga qarab ish qilmaydi-da, yonimdagi sherigim deyapti, kommentariya yozyapti, yonimdagi sherigim borib bir haftada qaytib keldi-ku deyapti. Nimaga biz mana shu musofir migrantlarimiz qonunga qarab emas, birov yonidagi bir narsa ish qilsa, o'shanga qarab ish qiladi. Men o'shanga hayron qolaman. Bu qonunsiz yurish, noqonuniy yurishda oxiri babir voy bo'ladi. Avvalambor ko'rsatmasan, hech kimning qo'li tosh tagida qolib ketmagan. O'zbekistonda deportatsiya bo'lsa, deb O'zbekistonda ham tirikchilik qilib, yo Qozog'istonda yo biron joyga harakat qilib, ishini topib oladi, pul topadi. Yevropaga boradi, lekin Yevropada ham oson emas. Hamma gapiraveradi, haliqni qilma orzu, har yerda bor tosh u tarozi degan ekanlar. Eng yaqin sizga eng yaqin, eng arzon va eng dokumentlarni oson qilib yuradigan eng mehnat bozori ko'p joy baribir mana shu Rossiya hisoblanadi. Ertaga mana shunaqa odamlar bizga har kun telefon qiladi, biz deportini tekshiramiz, sababi o'sha. O'sha 3 oylik registratsiya bilan kirdi chiqdi qilib yurgan, chiqib ketib yana sirasi qaytib kelgan bir haftada o'shalar 4 yil, 5 yil, 9 yilga deportatsiya bo'lgan. Aka bir nima qilishim kerak, pul bilan ham o'tsa bo'ladimi deydi. 1 million sarflab ham o'tsa bo'ladimi deydi. Yo'q, uni ochib bo'lmaydi deymiz. 100 ming, 200 ming bilan bitadimi sarflasak, ochib olasizmi deportni deydi. Uni ochib bo'lmaydi, unda aniq qonunni buzganligi haqida ko'rsatib qo'yilgan, o'sha statya bilan sizni deportatsiya qilgan. Bir O'zbekistonga borib, issiqda mana shu ishlab, o'sha yoqda pul topib, o'sha yoqda qiyinchiligi ko'rib, yetkiza olmagandan keyin odamning ko'zi ochiladi. Bu hamma aytaveradi, yonimdagi deydi, borib kelyapti deydi, borib keldi bir haftada, bekorlarda aytibsan, sizlarga iltimos qilaman, u yoningizdagi qarab ish qilmanglar. Iloji boricha hali yoningizdagi odam tualetga kalla tashlasa, siz ham kalla tashlamaysiz-ku. Nima uchun biz qonunga qarab emas, bir nima desa bo'ladi, hali birovni qilayotgan ishiga qarab ish qilamiz. Bu umuman noto'g'ri narsa. Qonuniy yurganingizdan keyin libo joyda tiliz uzun bo'ladi. Libo joyda sizni noqonuniy deportatsiya qilsa yo boshqa bo'lsa, uni sudlashib siz yutib chiqsangiz ham bo'ladi. Sudlashib buni otsa ham bo'ladi, siz yutib chiqasiz sudda. Tiliz uzun bo'ladi. Yana davlat ishlab yuraverasiz. Qonuniy yurgandan keyin libo joyda sizni himoya qila oladi. Libo yurisam, libo advokat ham. Noqonuniy yurganingizdan keyin hech qayda sizni hech kim himoya qila olmaydi. Mana misol uchun Zolotoy koloniyasi ham bekorlari aytibsan deydi, 7 yil bo'ldi deydi, men borib kelyapman deydi, hech nima bo'lmaydi deydi. U Zolotoy koloniyasi masalan mani o'zimni mahallamdagini ham 6 yil bo'lgan, uni dadasi bilan ayasi hayotda Rossiyaga kelmagan uni. Ayasi bilan dadasining nomerini topib telefon qildi. Telefon qilmasang o'zlaringni ichki ishlar bilan MIBga oshiramizdi, to'laysan dedi. Manaydan turib biz to'ladik 1100 dollar. U biz rublda to'ladik, u 1100 dollarni bizning uyimizga olib berdi. Bu
kim gelir erte geladı, kim gelir keç geladı. Yani kim gelir yokarlı ola, kim atırgül çayda olsa degen kuşu bu. Kim gelir erte, kim gelir keç, barbur bu narsa buladı. Can akela, unaka yoğunuzdaki brovdu kliyatken işige karab iş kımay. Konuni yürüyüşge hareket kılın. Tembol hazırdaki palajiniyatı kurup durupsular, neler böyle yaptı. Konuni yürüyüşge, doğru yürüyüşge hareket kılınlar. Jece kopro işleş gerek, jece kopro kalan işleş gerek. Oşa dokument, oşa rasvatlagi kekian puldu. Hiç bu bir taraftan çıkarış gerek. Az gene işleş gerek. Hiç korum TikTok kurmasından, Instagram'da bana kutunu kamerlata gidin olardı kurmasından. Sal kalan işletip, sözlerde organip, sal koşumca bronta iş topu, oşa dokumentlerde çıkar bu aradı gön, bir nümay işleş gerek. Mesela bana tor yıl aspal yoyganma, aspalda işleganma, tor yıl strokada adilke kıganma, 3 yıl svarçilik kıganma. Keyin 3 yil santexnikada ishlaganman. Keyin mana qabulib o'zim kalamni ishlatib, bo'qilib mana shu sohaga yetib keldim. Mana o'zimdan o'zim boq qolmaganman, xudoga shukr. Xullas, unaqa yoningizdagi birovni qilayotgan ishiga qarab ish qilmang. Yoningizdagi o'lib ketsin, nima qilsa qilaversin. Qonuniy yurishga, dokumentalni yurishga harakat qilinglar. Ushbu videoni like bosib, maksimal darajada tarqatib qo'yinglar, ko'proq odamga yetib borsin mana shu video, ko'proq odam ushbu videoni ko'rsin. Sizlardan iltimos, yana bir marta qaytarib o'taman, qonunni yurishga harakat qilinglar. Libo joyda tiliz uzun bo'ladi, libo joyda siz YouTube chiqasiz, sizni libo joyda bitta yurist advokatdan himoya qila oladi. Siz o'zingiz qonunni buzib turgandan keyin hech qanaqa yurist ham advokatdan sizni himoya qila olmaydi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kelgusi roliklarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling.